Assalomu alaykum, Surxondaryo Zakaz somsa obunachilari. Bugun 6-may, buyursa, Xudo xohlasa, somsa pishirish jarayonidamiz. Oqshom bitta xizmatlarimiz ko'payib ketdi. История qo'ya olmadik. Hurmatli obunachilar, yana Xudo xohlasa birinchi tandirimiz, bu yoqda ikkinchi tandirimiz pishish jarayonida. Ajji, sujji, tovuq go'shti deysizmi, qovurg'a somsa deysizmi, Lyashka samsa deysizmi, bor hammasi. Adresimiz Qoraqalpog'iston Respublikasi, bozordan kelaverishda Lider nomer 1 manglayi, Otabek baliqxona. Tandir tovuq, baliqlarimiz ham 3-4 xil assortimentlari bor. Suyuq ovqatlar, shashlik, hamma narsamiz bor. Kelaverasizlar. Manda срочно ham o'tirib ketadigan yerimiz. Bu yoqda karavotlar deysizmi, стенка larimiz keng. Банкетный zal deysizmi, oilaviy kelib o'tirmoqqa, ya yor do'stlar bilan o'tirmoqqa. Mehnatimizni qadrlan sifatida bir-bir layklarni ayamaysizlar, kelaverasizlar, xizmatdamiz.